Zamon taraqqiy etib borar ekan odamlarning yangi xizmat turlari, sifatli mahsulotlar va zamonaviy hayot tarziga bo'lgan ehtiyoji ham ortib boradi. Shuningdek, miqdor jihatdan ortayotgan aholi soni yangi ish o'rinlari yaratilishini talab etadi. Bu borada xususiy sektor tadbirkorlar muhim ahamiyatga ega. Istiqbolli tashabbusga ega bo'lgan ishbilarmonlar, mutasaddilar ko'magi bilan aynan yuqorida biz e'tirof etgan sifatli va arzon mahsulotlar yangi ish o'rinlari yaratishga qodirdir. Davlatimiz rahbari yaqindagina tadbirkorlar bilan olib borgan muloqot chog'ida ham ishbilarmonlarning davlat ravnaqidagi hislarini alohida e'tirof etib, ular faoliyatini yanada rivojlantirish bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilab berdi. Barchamizga yaxshi ma'lumki, keyingi yillarda soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyili asosida xususiy sektor vakillariga qator imtiyoz va yengilliklar taqdim etildi. Jumladan, ishbilarmonlarning buxgalteriya hisobotlarini yuritish, soliq imtiyozlarini berish, yuridik maslahat va amaliy ko'maklar berilishi ko'plab tadbirkorlarning faoliyatini yanada yaxshilashga xizmat qilib kelmoqda. Demak, ko'rsatuvimizda shu yo'nalishda Qoraqalpog'iston Respublikasining hududlari bo'ylab amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalamiz. Taxiatosh tumanida soliqchi tadbirkorga ko'makchi tamoyili doirasida tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan harakatlar rejasi tasdiqlanib, shu asosida ishlar olib borilmoqda. Tumanda yuridik shaxslar ma'lumotlari bazasi bo'yicha jami 631 ta korxona ro'yxati shakllantirildi. Shundan faoliyat yuritayotgan 420 ta korxona, faoliyat yuritmayotgan 107 ta korxona, yangidan ro'yxatdan o'tganlar soni jami 78 ta korxona. Taxiatosh chekkin mas'uliyati cheklangan jamiyati asosan parrandachilikka ixtisoslashgan korxona bo'lib, uning tovar aylanmasi 507 million 125 ming so'mni tashkil etadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti parrandachilikni rivojlantirish va tarmoq ozuqa bazasini mustahkamlashga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Mazkur qaror bilan 2021 yil 1-iyundan qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchisi bo'lgan parrandachilik xo'jaliklariga o'z xo'jaliklarida yetishtirilib, realizatsiya qilingan bir dona tuxum uchun 50 so'm hamda 1 kg parranda go'shti uchun 1000 so'm miqdorda respublika byudjetidan subsidiya ajratiladi. Shu va boshqa imtiyozlar. Bundan tashqari, soliq idoralarining amaliy ko'maklari bilan taxiatosh chekkin mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyatini samarali olib bormoqda. Yerda 40 ta qizlar bor. Ta'mir daftardan chiqqanlar, ayollar daftar, yoshlar daftarnikilar. 2000 bo'lib ishlaymiz. Yoshlar daftarnikilarga, kontaminlangan uylarga jujalar, tovuqlar tarqatdik 50-50 dan. Hammalari yaxshi. Buna tavuqları algan adam hammasi quvanib atır. Ushbu korxona asosan aholiga dorixona va stomatologiya xizmatlarini ko'rsatadi. Dastlab 3 nafar odam bilan ish boshlagan korxona soliq organlarining amaliy ko'magi, xususan soliq hisobotlarini topshirish, imtiyozlardan unumli foydalanish bo'yicha huquqiy maslahatlar natijasida bugungi kunda 10 nafar odam ish bilan ta'minlangan. Shu bilan birga korxona faoliyatini yanada rivojlantirish uchun imtiyozli kredit olishga yordam berildi. Soliq kodeksining tegishli moddalariga muvofiq qo'shimcha qiymat solig'idan 30 million so'mdan ziyod qo'llanilgan imtiyozlar biz so'z yuritayotgan korxona mutasaddilariga ancha qo'l keldi. Stomatologiyamizda tiz solu, tiz yemlew, tiz qo'yu jumislari olib boriladi. Qazirgi kunda soliq xizmatchilari yordamidan ko'pchigin har turli soliq imtiyozlarini, soliq atchotlarini topshiruvda ko'pchigin ulushlarini qo'shib jatir. Sol soliq imtiyozlardan foydalangan bizga tushgan summalardan biz korxonamizga tiz yemlew bo'yicha oborudnimalarni akelib jatirmiz. Taxiatosh tumanida bugungi kunga kelib ko'p tarmoqli fermer xo'jaliklar, parrandachilik, asalarichilik, baliqchilikka ixtisoslashgan korxonalar soni ortib bormoqda. Ularning samarali faoliyati aholining oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Ushbu xususiy korxona ham asosan baliqchilik yo'nalishida faoliyat yuritadi. Mutasaddilarning amaliy ko'magini bu yerda ham esdan chiqarib bo'lmaydi. Xususan, soliq imtiyozlari, tijorat banklaridan kredit hisobiga xarid qilingan tovarlar, transport vositalariga qo'shilgan qiymat solig'i, davlat maqsadli jamg'armalariga majburiy ajratmalar va yig'imlar to'lashdan ozod qilinishi ishni yanada yaxshilashga yordam berdi. Bugungi kunda korxonada baliqni kooperatsiya usulida yetishtirish yo'lga qo'yilmoqda. Bu esa hududdagi boshqa ko'plab ishsiz oilalarga ham qo'shimcha daromad, ham oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga hissa qo'shayapti. Korxonamiz 2019 yildan beri baliqchilik bilan shug'ullanib kelayotgan bo'lib, hozirda 1 gektardan 4 ko'limiz bor. Har ko'limizda 7-8 tonnadan oshiqroq baliqlarimiz bor. Bizlarda hozirgacha 8 odam ish bilan ta'minlangan. Baliqlarni asosan ichki bozorlarga arzonroq bahada sotib o'tirmiz. Kelajakda niyatlarimiz shu ichki bozorlarimizni baliq bilan to'ldirish. Korxonamizning aylanmasi 996 milliondan oshiqroq bo'lib, prezident farmoni bilan 171 million endisidan imtiyozli foydalanib
Az şu intizlara balıklara yem alıp bir vardırmız. Gelecekte yine şu balıkları köpeytirip Özbekistan'ın şu içinde içki pazarlarının hemmesine yetkisi niyetimiz var. Hozirgi kunda g'isht ishlab chiqarish jarayonini osonlashtiruvchi va uning sifatini oshiruvchi yangi texnologiyalar joriy etilmoqda. Taxiatosh tumanidagi mana shunday pishiq g'isht ishlab chiqarish korxonasi samarali faoliyat yuritib kelayotgan korxonalardan biri. Ushbu korxonada hozirgi kunda 4-sektor hududidagi ilgari ishsiz bo'lgan 50 nafar fuqarolar faoliyat yuritmoqda. Mazkur jamiyatda ishlab chiqarilgan xom va pishiq g'isht mahsulotlari nafaqat tuman markaziga, balki Nukus shahrini ham sifatli qurilish mahsulotlari bilan ta'minlab kelmoqda. Servis zavodimiz 2018 yilda o'z jumishini boshlagan. Neki shu vaqtdan 50 ga yaqin jumishchilarimiz jumish ishlab kelyapti. Bizning zavodimizning maqsadi shu layker pish, pishgan kirpish chiqarib xalqqa yetirib beru. Layker pishimizdan kunini 70 ming shtuk, 70 ming danaday chiqaramiz. Tas kirpishimizdan kunini 35 ming dana chiqarib elimizga yetkazib beryapmiz. Hozirgi vaqtga dein shu rayonlarimizga yetkazib beryapmiz. Xudo xolisa bundan da ulkayib, bundan da ko'proq kalitsiyada sanda chiqaruv niyatlarimiz bor. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-2021 yillarda Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish davlat dasturi to'g'risidagi qarorida Qoraqalpog'iston Respublikasining Mo'ynoq, Shumonoy, Qonliko'l, Taxtako'pir, Chimboy tumanlarida joylashgan sanoat sohasida yangi tashkil etilayotgan mikrofirmalar va kichik korxonalar 2027 yilning 1 yanvariga qadar Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatining qolgan tumanlarida 2022 yilning 1 yanvariga qadar muddatga yagona soliq to'lovlaridan ozod etilishi belgilangan. Asosan xonadonlar uchun eshik, darvoza va romlar ishlab chiqarayotgan ushbu korxona yuqoridagi qarorga asosan aylanmadan olinadigan soliqdan 285 million 380 ming so'mlik imtiyozdan foydalandi. Bu mablag' esa korxonaning o'z balansida qolishi evaziga zarur xomashyo va texnologiyalarga sarflandi. Bugungi kunda korxonamizda temir o'yinlarini ishlab chiqaruv bilan shug'ullanyapmiz. Korxonamizda 20 dan ziyod jumishchilarimiz bor. Hamda bugungi ishinda 25 yoshga to'lmagan yoshlarimiz da bor. Hamda bugungi kunda soliq yengilliklari berilib kelmoqda. Atab aytadigan bo'lsam, sotsialik soliqlar to'lamlarni soliq uyumlari tomonidan so'ng qaytarib berilib yotibdi. 280 million so'mlik soliq yengilliklari berilgan. Hamda bu yengilliklardan so'ng faydalanıp Xitay Xalq Respublikasından asosiy nelerde alıp jumsimizni yeledeki kengaytirib atırmız. Aynı günge kelib yukarıdagi kabi soliq imtiyozlari mutasaddilarning ko'magi bilan faoliyatlarini rivojlantirayotgan korxonalar soni oshib bormoqda. O'z navbatda bu ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning miqdori va sifatida aks etadi. Tobora kengayayotgan korxonalarda yaratilayotgan ish o'rinlari esa nur ustiga alo nur deyishimiz mumkin. Amaliy yordam va e'tibordan ruhlanayotgan tadbirkorlar esa o'ziga ishonchi ortib, yangi g'oyalar, balandroq cho'qqilar sari intilishmoqda.